Bizga subwooferlarimiz kelgan. Sizlar активный kerak bo'lsa, активный lar ham bor. Dantli firma, любой firma, Edi firma. Yo'qmi, komplekt yig'diraman desanglar, JBL firma, любой. Nakamichi, любой dan kelgan. Adini yig'dirishga ham. Undan tashqari эстрадный kolonkalarimiz ham. Dibal firmaniki. Macheta firmaniki bor. 60 layti bo'ladi, 300 vattlisi bo'ladi bu. Originalsiz originali bor, xitoysiz xitoyi bor. Undan tashqari Grepxon. Yetimchasida. Yetimchasi. Orqaga tushadigan Yetimchasi degani yo onasi bor yo otasi bor-da, tushunib olaveringlar. Undan tashqari Nexa, Damazni qidirib yurishadi. 10 santimetrli kolonka ham bo'ladi, Danti firmaniki. Bundan tashqari Dibalodiki ham bor 10 santimetrlidan. Kimga shunaqa mahsulot xizmatlar kerak bo'lsa, uni murojaat qilasizlar. Narxi nechi pul, narxi nechi pul demanglar, akajonlar. Bularni narxi qimmat narx. Qimmat mahsulotlar narxini qo'ya olmayapti. Chunki qimmat mahsulot qo'ysa, qo'yadiganlar va qo'ymaydiganlar. Mana sizlar uchun katta. Manaki 10 santimetrli kolonkamiz 90 ming so'm, 200 ming so'm, 180 ming so'm, 170 ming so'm degan kolonkalarimiz bor narxini bilganlar uchun. Bunaqa kolonkalarimiz estradini o'shandan-da, xullas, qimmatidan bo'ladi. Estradni ham bitmas bo'ladi bular. Kelaverasizlar.